Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli kanalimizni obunachilari. Barchaga xayrli kun. 2-3 kun muqaddam mamlakat Superligasi 25-tur o'yinlari bo'lib o'tdi. 3 kundan keyin video murojaat qilishga nima sabab ekan degan xayolga bormasligingizni so'ragan bo'lardim. Sababi men sukut saqladim va kutdim. Aynan mana shu 25-tur doirasida bo'lib o'tgan Paxtakor Qizilqum uchrashuvi atrofidagi voqealar xususida gapirmoqchiman. Ko'pchilik futbol muxlislari ijtimoiy tarmoqlarda ba'zi bir futbolga ixtisoslashgan kanallar, Telegram kanallari ham bu xususda ma'lumotlar berishdi. Ya'ni Qizilqum Paxtakor o'yinidagi uchrashuvlarni bir tekshirish kerak degan qabilada. Shubhali gollar kiritildi. Men bu o'yinni Qizilqum Paxtakorga berganligi yoki bir qanaqadir kelishuv bo'lganligi yoki bir qanaqadir totalizator aralashuvi bo'lgan degan fikrdan mutlaqo yiroqman. Mening murojaatim tamomila boshqa. Ya'ni kim 2-3 kun davomida sukut saqlab kutganligimiz sababi agar shunaqangi holatda Nasaf yoki Nabuxor jamoasi g'alaba qozonadigan bo'lganida ba'zi bir jurnalistlar va ba'zi bir saytlar tinimsiz maqolalar yoritib shov-shuv qilib yuborishar edi. Bu uchrashuvni tekshirish kerak, bu uchrashuv atrofidagi voqealarni o'rganish kerak qabilida maqolalarga to'lib ketardi. Vaholanki Paxtakor ishtirokidagi uchrashuv bo'lganligi uchun oqshom davomida tuni bilan tonggacha uyqusiz bedor chiqadigan jurnalistlarimiz birgina munosabat bildirishgani yo'q bu xususida. Xo'sh, nima uchun? Agar shu uchrashuv Nabuxor yoki Nasaf jamoalar atrofida bo'lganda shunaqangi voqelik nima bo'lgan bo'lardi savol. Endi tabiiyki mamlakatimizni shaxsan bu mening fikrim, ko'pchilik qo'shilsa kerak, mamlakatimizni eng yaxshi darvozaboni. Dar haqiqat, men o'zim ko'rgan, futbol ko'rgan davrdagi eng yaxshi darvozabon deya aynan Ignatiy Nesterovni bilardim. Bugungi kunda ham terma jamoaga garchi yoshi o'tgan bo'lsa ham nomzod sifatida ko'rardim, lekin afsuski aynan Paxtakorga qarshi bo'lgan uchrashuvdan keyin Ignatiy Nesterovga bo'lgan qarashlarim mutlaqo o'zgardi. 20 yillik qariyb chorak asrlik faoliyatini yakuniy pallasiga kelgan davrda ko'rsatgan karomatini ko'ring. Xo'p, agar ko'pchilik futbol muxlislari ijtimoiy tarmoqlardagi muhokamalardan kelib chiqib, bu uchrashuv kelishilgan bo'lsa, nahotki Ignatiy Nesterov ana shu kelishilgan uchrashuvda ishtirok etdi. Kelishilmagan bo'lsa, nahotki Ignatiy Nesterov yosh bolalarcha xato qildi. Nahotki Ignatiy Nesterovga murojaatim, faoliyat so'ngida bu xatoni qilishingiz noto'g'ri edi, janob. Sizni bejizga Babayan zaxira o'rindig'ida qoldirmagan ekan. Siz haqiqatdan ham kuni kecha Paxtakorga qarshi bo'lgan uchrashuvda butun o'zbek futbol muxlislariga tupurib qo'ygan joyingiz borligini ko'rsatib qo'ydingiz. Siz singari xalqaro maydonlarni ko'rgan darvozabonga, ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan darvozabonga bu kabi xato qilish yarashmadi. Ochig'i yarashmadi. Yangi chiqqan darvozabon, o'smirlar terma jamoasi darvozaboni yoki o'rinbosarlar tarkibidan olingan yangi darvozabon shu xatoni qilgan dedi, mayli edi. Uchrashuv bosimi raqibni salobati bosdi desak bo'lardi. Lekin kimsan Ignatiy Nesterovga bu yarashgani yo'q. Futbol rahbariyatiga uchrashuvni tekshiringlar, ko'rib chiqinglar, kelishilgan bu Paxtakor uchun xizmat qilingan degan fikrni bildirishdan mutlaqo yiroqman. Barcha e'tirozim Qizilqum jamoasi himoyachilari va darvozabonga. Navoiylik muxlislar, Hamidjon Aktamov davrida Qizilqum jamoasini ko'p uchrashuvlarda totalizatorga aralashuv xususida nolirdilar. Hamidjon Aktamov sabab bunga, Hamidjon Aktamov bor ekan Qizilqum o'yinni kelishadi, sotadi, beradi degan gaplarni gapirardilar. Xo'sh, Qizilqum o'sha holatida turibdi. Hamidjon Aktamov borib, Surxon jamoasini ligada olib qolishga o'zini ozmi ko'p hissasini qo'shdi. Lekin Qizilqum nima qildi? Xo'sh, Hamidjon Aktamovsiz o'ynayotgan Qizilqum aytinglarchi. Xo'sh, nima qildi Qizilqum o'sha? Demak, muammo Hamidjon Aktamovda emas ekan.
Agar namanganlik muxlislar bo'lganida ana shu kuni kecha Paxtakorga qarshi o'ynagan futbolchilarni Namanganga kirgizmagan bo'lardi. Navoiylik muxlislar xulosa o'zingizdan salomat bo'linglar.